asal qarang zo'r narsa topdim. Mana nima deb ichsangiz amalga oshar ekan. Jo'xoniki men tug'ilgan kunga ulgurmayman, hali bo'yanishim ham kerak. Asalni bo'yanadigan joyda paydo qilib qo'y. Mana bo'yanishing uchun shuncha shpakilovka. Jo'xoniki meni o'rtog'im kutib turibdi. Asalni o'rtog'larini oldi paydo qilib qo'y. Mana o'rtog'ingni oldiga olib kelib qo'ydim. Qalay? Jo'xoniki hazillashmasdingiz-chi? Shunaqa karomatingiz bor ekan. Qimmat joylarga olib bormaysizmi? Eng qimmat joygami? Ha. Hozir. Mana, eng qimmat joydamiz. Joyim saloniyu. O'sha qimmatda endi dengizda bo'lib qolamiz, qara. Yashdamiz, endi bo'lmadim, sanga ketdik dengiz. Ko'rdingmi? Aloyeni kuchini bu 100% tabiiy. Voy, immunitetni saqlaydi, ortiqcha vaznni yo'qotadi, yaxshi qasam bilan. O'zbekiston mahsuloti bu, tushundingmi? Orqaga qaytamiz, muhim. Qomapti. Hey, xavotirama, aloyidan yengichasi bor. Aloyi mashito buni ish ko'rmasdan dunyoga kelmasa, buni ichasan orqaga qaytasan. Yo'q qoldi, endi bitta o'zim qolaman, bilyapsan. Aloyi, barcha muammolaringiz yechimi.